Bilaman, bugun ketding menda so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezdi bugun xiyonatingni. Ko'zlarim ko'rdi bugun yo'g'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar? Vaholanki va'dalar berayotgan lablar aldar, muhabbatga ishontirishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim sezdi bugun xiyonatingni.